Toshkent viloyati Chinoz tumanida pensiya jamg'armasi tomonidan sayyor qabul bo'lib o'tdi. Fuqarolar o'zlarini qiynayotgan masalalar yuzasidan savollarga atroflicha javob olishdi. Batafsil muxbirimiz lavhasida. Aholini qiynayotgan muammolarga bosqichma-bosqich yechim topish, ularni imkon qadar hal etib, mutasaddilarga topshiriqlar berish maqsadida joylarda turli tashkilotlar va fuqarolar ishtirokida sayyor qabullar bo'lib o'tmoqda. Budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi Toshkent viloyati Chinoz tumani bo'limi tomonidan Qir mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan sayyor qabul ham aynı mana shu maqsadda tashkil etildi. Unda nafaqalarning o'z vaqtida va belgilangan miqdorda berilishi, bola puli hamda nogironlik uchun nafaqa pullarini olish masalalari yuzasidan so'z bordi. Aksariyat muammolar o'sha yerning o'zida hal etildi. 20 dan ortiq fuqaro qatnashdi. Ular o'zlarini qiziqtirgan pensiya masalasida mana yaqinda o'zgarishlar bo'ldi. Bolalar nafaqasi to'g'risida o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilishdi. Mana oxirgi oilada nima sababdan rad bo'lgan bolalar nafaqasiga topshirgan onalar ham kelib savollar berishdi. Ularga ham tushuncha berdik. Nima sababdan rad bo'lgani, qanday maslahatlar kerak bo'lsa, mutaxassislar joyida hal bo'ladigan masalalarni hal qilib berishdi. Endi vaqt talab qiladigan masalalarni yozib oldik. Ularni ham telefon raqamlariga xabar beramiz. Bizga pensiya jamg'armasi tomonidan va Xalq banki tomonidan xodimlar kelib, har oyda o'z vaqtida pensiyalarni tarqatib beryapti. Rahmat ularga. Hech qanday kechikkan yoki muammoli narsa bo'lgan yo'q. Hammasiga rahmat. Bugungi kunda pensiya jamg'armalari tomonidan aholi uchun juda katta qulayliklar yaratilgan bo'lib, nuroniylar hamda imkoniyati cheklanganlar uchun nafaqalar pensiya jamg'armasi xodimlari tomonidan yetkazib beriladi. Pensiyalaringizni o'z vaqtida olib berishyaptimi? Hozir pensiya jamg'armasi bilan keldik. Juda vaqti bolam, olib kelib berishadi uyga. Xudoga shukr, navbatda turib, nariyoqda anomanamiz yo'q. Bolang bermaydi, otang bermaydi, akang, ukang bermaydi. Davlat mana deb pul beradi bir oyda. Bundan ortiq nima kerak? Zamonimiz rahmat, yaxshi, tinch. Yaratilayotgan har bir qulaylik xalqimizning o'z hayotidan rozi bo'lib, farovon hayot kechirishi uchun albatta va o'ylaymizki, bu e'tibor o'z natijasini bermoqda.